Akalar assalomu alaykum. Oyiga 100 dollardan 200 dollardan arendaga mashinani yurish to'rniga o'rtoqlar o'zingizlarga qop ketishga sizlarga Lacetti Gentra akalar ko'rsatganman. 5-6 ko'rsatganman aka. Bexijo telefon qilasizlar. Undan tashqari Cobalt bor, Nexia 1 bor, Nexia 2 bor akalar. Vallaga hozir Nexia 1, Nexia 2 hammasini ko'rsatganman jigarlar. Chotki qilib videoni oxirigacha ko'rib, layklar gumbulladi bosurasizlar. 400 mingta bo'lishimiz g'osib qoldi aka, xudo xolasa. Katta rozgirishni ostonasi turibmiz akalar. Ishlar chotki bo'lib ketsa, rozgirishni ham albatta o'tkazaman. Ko'pchilik so'rayapti aka. Xullas Andijon mashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2, Cobalt, Gentra, Lacetti hammasini ko'rsatganman aka. O'zlar yozadiqlar Mahmudjon sizlar bilan birgalikda. Aka, ikkinchi YouTube kanalimni ochdim. Zo'r bozor, zo'r obzor, zo'r bozor degan kanal. Opisaniyada qoldiraman silkasini, kommentariyada qoldiraman. O'tib obuna bo'ylar. Bu yerda ko'rmagan videolar u yerda ko'rasiz. Xullas moshni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman aka. O'zlar yozadiqlar. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda aka. Addushi yuradasizlar. Rahmat hamaga. Assalomu alaykum, undan sovg'alar degan obunachilar, sizlar bilan biz xohlasa Farg'ona viloyatiga yetib keldik. Mana shunday chiroyli islomiy sovg'alarimizni, boshqa sovg'alarimizni Robiyaxon opamiz nomini olib keldik. 5 ta akasi bor ekan, mana akalariga islomiy sovg'alarimizni chiroyli tarzda dil insonlarni yozdirgan holatda mana xudo xohlasa jannat onamga gullarimizni bu yerda o'zim jiyaniga tayyorlagan portret rasmlari mana hatto to'y muborak bo'lsin deb o'limni yozdirib chiroyli qizlari ham bor ekan, yumshoq o'yinchoqlarga tayyorlatib olib keldik. Xudo xohlasa hozir to'yxonaga kiramiz, opamiz nomidan shunday sovg'alarimizni chiroyli qilib topshirib, xursand qilib chiqamiz. O'zlari sizlar uchun udar rozgirishni boshladik. Musofirlar qaytishi uchun o'zimiz O'zbekistonda mazza qilib shunday legendarni Captiva mashinalarni minibuslaringiz uchun sizlar uchun chiroyli o'yinlarni boshladik. Marhamat. Hammalaringizni kutamiz. Bor yo'g'i 1.5 ming rublga 10 ta Captiva hammasi sizlarga radnoy kraska va idealni sostoyanida. Barchalarga Sberbank telefon nomer hamma-hammasi ekranda opisaniyada va nima? Furqat Uz TV kanalida bo'ldi. Boshqa gap so'z yo'q. Like bosmaslar. Adnoylar Anjondamiz, Anjonda jigarlar. Like bosasizlar, hozir mana mashinani ko'rsatamiz. Ho'p akam. Bo'ldi, mana ketdik. Gentradan akalar boshladim. Puli ko'p bratlar uchun Gentra. Necha buningiz aka? 2015-yilchi ishlab chiqqan. Assalomu alaykum. 2015 kraska qanaqa? Kraska orqa qanotlarida bor. Kraska orqa qanotlarida bor akalar. Yurgani qancha? 218 ming yurgan aka, o'zini haloli. Gazi bor. Ikkinchi pozitsiya sizlarga qizim metan gaz. O'x, sizlar ham sidoka jonlarim, gazlari metan. Xullas mashinani ko'rasiz. Ha, aka, hoz boraman. Yesi joyga jonlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar saka diskalar bilan. Balonlarimiz 15 razmer. Ichki salonlari jigarlar deganlarga linonim, polik akalar, eshiklarimiz mana buni qanga aqva print, afshipki ko'tarib shurgut, sideniya, torpeda, bar do'stlar, ichki holat, pataloglari va stoykalarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Bemalol aka jonlar aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Yaxshi. Qayerdiki mashina bo'y aka? Andijon buloqboshi. Buloqboshi. Oh, men ham buloqchiman, bilasizmi? Ha, shu yerdaman. Ana do'stlar, temir metan, zapas. Pollari. Damkrat kurishni nima qildingiz? Damkrat kurishni qo'yamiz. Bo'ldi, motorlarini bitta ko'rsatib qo'yay akalar sizlarga. Motorlarini nima gap, nima so'z, cho'pachom. Javob aka motorlariga. Akalar javob motorlariga. O, 50 ta gazlari bilan. Narxini qancha deyapsiz buni? Narxi yaqinroq aytaylikmi? Ayting. 9800 ga ozgina tushib beradi. 9800 ozgina kami bor. Variantga? Variant yo'q, bank to'lashim mumkin. Bankka gaplashaveramiz. 4000 bo'lsa chiqaveradi bankka. 4000 puli borga bank qilsa bo'laveradi. Bozor qancha qildi buni aka? Bozor 9300 savdosi bo'lyapti hozir. 9300 savdosi turibdi. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 991. 991. 2083. 2083. Aka bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Lacetti ni akalar Gentra qilingani 1.8 motor. Oppoqdan 2011-yil ishlab chiqarilgan sizlarga ko'ringlar. 4 ta balon 15 razmer, 8 diskalari bilan o'zini o'sha radnoy diskalaridan jigarlar. Bu uchi necha bu paysa aka? Ikkinchi paysa mexanikasidan akalar, kelaverasizlar. Qanaqa endi buni kraskalari? Kraskasi ana shu oldi kraska. Bo'ldi kraska. Orqa eshigida bor. Motorda rasxodchi? Yo'q, rasxod yo'q. Hadovoy korobkachi? Hadovoy korobkalari zo'r. Hadovoy korobkalari zo'r, motorda rasxodlari yo'q do'stlar. Salonlarimiz linonim, polik, chexol, ko'prent, afshipka ko'tarib shurgich, barakalar Lacetti ana. Ko'ringlar holatlarini. Xullas oladigan minadigan aka.
olib meni yuborasizlar ana. Dokumentlari ham ekan moshni demoqda. Kelib ko'rib olib ketinglar bizlar. Tandirovkalar do'stlar orqa tomonda sportlerlar, aha. Hamda o'ng tomondan ko'rinishlari, choklari va chap tomondan ko'rinish holatlari. Yaxshi akalar, zapas, gaz, aha. Aka qancha buning narxi? 8000 kami bor deydi. 8000 kami bor deyapmiz. Maqsad sotish, ushab turishdan foyda yo'q. Variantga? Yo'q, variant emas, barter bor. Do'stlar, variantga kelisha olmaymiz. Barter bo'lsa, mayli maslahat qilamiz. Telefon qilaverasizlar. Bozor qildim aka? Bozor bo'lyapti. Bozori bo'lyapti. Telefon nomerini ayting. 99. 99. 060. 060. 0246. Bank qilib beraverasiz. Ha? Yaqin. Kelisha olsin. Bo'ldi aka, maslahat qilaveramiz. Bo'ldi aka, xos. Buni puli qancha aka? 5.5 dan o'tib beraman. Bu do'stlar 5500 kam bor, 2009 sons gibrid konditsioneri bor kraska? Bor, bir 30% kraskasi bor. Yurgani qancha? 240 000. 240 000 yurgan, gazlari bor, benzinga yuradi. Yuradi. Benzinga yuradi, gazlari bor do'stlar. Kelaverasizlar, balonlarimiz ana sizlarga holati. Bo'laveradi. Bu ham hozirgi nomerga telefon qilaveradi. Agar hozirgi nomerga telefon qilaverasizlar, Nexi 2 desalar Nexi 2, Lacetti'ni Gentra qilingan desalar, Lacetti Gentra qilingani. Ana, kelasi ham oppoqini aloqaga chiqib olib ketamiz. Bozoringiz bersin. Sağ bo'l. Kraska qanaqa? 10 kiloda. Lacetti yana bitta kelar 2011 yil ishlab chiqarilgan orqa kilida kraska bor. Yurgani qancha? 280. 280 000 yurgan. Aha. Dokumentga? Javobi, motor rasxod? Yo'q. Hada bo'yla. Tiniq. Yaropkalar? Tiniq. Yurish turishiga javob. Qanincha tortib qo'yinchi bir bratjan? Agar telefon qilasizlar, ham yo'q ekan, tiniq demoqda. Telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Ana sizlarga 18 motor gazlari bor, bu tomondan choklari do'stlar. Yaxshi holat ko'rinishlari, Atlant akkumulyator, Travelcan, Express, benzin, gaz yuraveradi. Benzin, gaz yuraveradi. Balonlar okalar endi olasizlar, palibomu. 15 razmer balon. Qishki. Ana akalar, ko'ringlar, linonimlari bor. 7D poliga kelar, Aqua Print, Afshipka, Polni salonlarimiz ko'rinishlari, tonirovkalar qilib qo'ygan jigarlar. Ichki holatlarini ham ko'rishlari mumkin, bu tomondan ham ko'rinishlari. Gap yo'q. Aka, qayerdiki mashina? Oltinko'l. Noringa olib chiqmadingizmi? Oltinko'l. Kecha do'stlar Oltinko'ldan o'tgandan keyin Nori mashina bozori bor. Bilasizlar, Namanganga qaraydi. O'sha yerdan ham ko'rsatganman. Ko'ringlar-da, narxlar farq qiladi Andijonga nisbatan uyoqlarda. Bundan oldingi videolarni ko'rsanglar bilasizlar. Okalar. Andijonlik bolalarni ham uchratdim yerdan. Nech pul bu? 8000 ham. 8000 ozgina o'tib beramiz. Variantchi. Nech pul borga? 5000 pul borga. 4000 puli borga akalar, variantini gaplashamiz, muddatini maslahat qilamiz. Telefon qilasizlar, nomerni ayting. 97lik. 268. 268. 2.37. Akalar 4000 ga Matiz puliga variantga. Mana topib qo'ydim. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Naqdga ham arzonroq qilib beraman. Nexi 3 akalar, Haveo sizlarga yili yangisidan 2019 toza ambrat. Orqa kirillada sizda petnosi bor. Aha. Kirillada bor. Orqa kirillada jinni petnosi bor. Bu kirillada bor akalar. Yurgani qancha? 270 000 yurgan. 19 desa yilmi? Do'stlar, balonlarni ko'ringlar, mana sizlarga holati Magic Arpult ham yo'q ekan, bor demoqda. Bankini ham akalar aytaman oxirida, gazlari ham bor. Mana sizlarga holatlar, ko'rinishlari, ichki salon, polni akalar Nexi 3 ga qiziqqanlarga bo'laveradi. Mana akalar ko'rishlari mumkin holatlarini, chiqib shu joylari, tom qismlari do'stlar, tonirovka qilingan, temir metan shaffof. Ko'ringlar, choklari bu tomondan ham zapas yaxshi holatda bo'laveradi. Boy aka, motor hadavi, korobka qanaqa? Kamchiligi yo'q. Benzin, gaz yuraveradi. Ana do'stlar, ko'raverasizlar holatlarini, 4-chi pokoleniya gazlari. Bank qaysi bank? Capital Bank. Necha pul bor hozir? 80 million necha joyga bor? 4 yilga. 4 yilga kelar. Bankda krediti bor, yopib olishga gaplashaveramiz.
Nima aka, hozir masalan krediti bilan olaman deydigan bo'lsa, 4 mingdan tushib beraman. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokument davlat suyib turibdi. Prostoy davlatimizda. Prostoy davlatimizda yurib turasizlar, to'lab bo'lgandan keyin murojaat qilasizlar agar o'tkazib olishinglar mumkin. 4 ming kami bor, 2019 akalar. 275 mingdan dedingizmi yurgan? 70 ming. 270 ming yurgan Nexia 3 nomerda ayting. 39 deydi. 728 728 22-25 22-25 Yapıp verin kredisini. Naht gaplaşanızı ve ağa gaplaşıyoruz. Naht'a deseler naht'a, kredisi bulan deseler kredisi gaplaşıyoruz. Telefon kılıp hop getirdiler cigarlar. Ne çiğli? 2005 Akalar bu 3 payı saftamat karopki. Bana bu 6'dan sonra gönlerge yıl 2005'in çilişler çıkarken Stalno Svet'te Lassetti yana bitti görüşler mümkün. Matolar kanak aşıp? Zor. Rasxod, pasxod, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r akalar, muammosi yo'q. Avtomashina mana sizlarga ballonlarni ham qo'yiladi. Kraskani gapirmadingiz-ku? Kraskalar yuki petno. Kraskalar bilan mana mana shu kandiz bilan maytda bor, xolos. Petno xolos. Asl narxi bor, eski holat. Yurganichi? Yurgani 330. Yurgani 330 ming yurgan akajonlarim. Mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Linonim qilamiz, polilari bor, eshiklarimiz, kojenniy afshipka, akvaprint, chihol, bar, torpeda, ichki holat, patolog ko'rinishlari. Yaxshi tonirovkalar qilingan akalar hamda bu tomondan mana sizlarga ko'rinishlari. Kamchilik yo'q ham mashinada. Yo'q, xudo xolisa minadi bor. Dokumentiga javob. Behijolat. Notarsa pulsanish. Behijolat, notarsa pulsanish gaplashamiz. Mana propan. Akajonlar 2005. Mana sizlarga holatlari. Zapas balonlar qayerda aka? Zapas balonlar uyda turib beramiz. Ho, beramiz akalar. Uydan mana ichlarini ham ko'rinishi holatlari. Propan. Rosa hozir propanda yuradigan bo'lyapti akalar. Har yilgidan battar bo'lyapti bu yil gazdan metanda o'chir. Daje benzinni ham kilometrlab o'chirib top ketyapti. Narxi qancha buni? Narxi 7.5dan o'tib beramiz. 7500 kami bor. Bank bo'ladi. Bank bo'ladi. Variantchi. Variantga 1-2 oyga kelisha oladi. Kam aytirib berasiz naqdga? Ozmos kam. Naqdga akalar maslahat qilib ozmos kam aytirib beramiz. Bo'ldi aka, telefon nomerini ayting. 99lik 907 3001. 99 907 3001, jigarlar telefon qilib olib ketamiz. Ajdaniya qilib berasiz, mol polini sotib buzib yuborishga. Bo'ldi, sog' bo'ling. Qanaqa aka? Next 2 dan qo'shyapman jigarlar. 20% kraska bor, 2009 stalnoy svetda akalar. Avtomashina 14 razmer balonlari bor. Balonda lekin sraz almashtirasizlar qishga akalar. Yangi qo'yish kerak. Kraska nima dedingiz? 20%mi aka? Yurgani qancha? Tablo almashtir. 30% 20% kraskasi bor, tramblyor motor, tablo almashgan do'stlar, gidravlikalari bor. Mana holatlari. Bochaki usitr, yechilganmi? Sitri o'ziniki, yechilmagan, orqa oldi butun deyapti. Mana balonlarimiz. Motorda rasxod? Hadavoy korobka. O'z qayda yurgan mashina? Qayerdiki? Asaka. Asaka. Linonim polig aka. Mana sizlarga holat ko'rinishlari. Agar chihol bay, mana bunaqangi Mercedes rulchalari ham bor ekan. O, ichlarini ham ko'rinishi, patolog holatlari. Oh, usitirlari bilan deyapti, original deyapti, kalonka malonkalarini ham ukam ko'rsatib qo'ying demoqda ana. Ko'ryapsizlar holatini jigarlar. Orqa tomonga mana bunaqangi spoilerlar va do'stlar temir metan o'ng tomondan ko'rinishlari choklari, chap tomondan ko'rinish holatlari do'stlar. Ha? Aha, zapas bol. Mana ko'rinish holati. Qancha buni narxi? 5500 sozgina kam. Variant ki? Variant da mesela. Rekçi 5-4 olur, yetmese milyon koyacağız. Bazar kıldı mı bunu? O, hani mi? Minarman Garzano biraz da ki. Nomer de ayıttı. 93'lü. 257. 48. 88. Radnoylar telefon kılıp alakaya çıkıp hop getirmiş. İlgeleri de neksikki. Agar 4 ta sapochoyda kapotning uchida kraskasi bor, sizlarga yili 2010. Mashinada. Ha. Lassetti yana bitta, bu ikki. Ikkinchi pozitsiya oppoqdan tonirovka qilib qo'ygan. Yurgani qancha? 44. Rossiyagami? Butun dunyoga bu, brat. 44.
444 ming yurgan bo'ldi, hozir aytamizda. Nechiga pullar bor akalar? Baronlarni aytayapti yangi deb. Bo'ldi aka, hozir linonim. Akalar, qilingan polilari bor, sidinglarni ko'ryapsizlar. Dokumentiga javob aka. Yurishtirishlarga javob. Hamma yo'q zo'r akajonlar, mana ichlarini ham ko'ringlar holatlarini. Variant qilib berasizmi? Bankchi bank. Pul bersa bo'ldi menga, deng. Mana akalar, mikrofonlari ham cho'tki. Motor 1.8 akalar, gazlari bor, benzinga yuradi aka. Motor rasxod, xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q. Oladi, minadi. Akalar, muammosi yo'q, oladi, minib yuraveradi. Ana ichlarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Behijolat kelib tekshirib, na tarsa pul sanash gapiraveramiz. Zapas balon uydami aka? Olib beramiz, ha? Xullas aka, mana shu yerdan nima bo'lsa hammasi uydan ukam olib beramiz, muammosi yo'q demoqda mana. Nech pul buni narxi bor aka? 8500. Variantga? Yo'q, variant yo'q. 8500 kami bor. Variantga kelisha olmaymiz akalar, telefon qilib aloqaga chiqib, faqat naqdga akalar. Bankda agar o'zlari eplasa olib bersa bo'laveradi demoqda. 8 pasi berasizmi naqdga? Atrofida beramiz. Atrofida gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 99lik. 766. 86. 89. 81. 81. Boyaga nechidi buningiz? 25. Hop. 2005 Nexia birdan ham ko'rsatib qo'ya birodarlar sizlarga. Champiro balon, Cobalt 2.14 razmer. Qanaqa kraska kaltay? Mashinada jinni kraska. Qaytdiki bu mashina aka? Oyimni mashinasi ekan, shu yerda kraskasi bor ekan. Mana do'stlar, salonlarimiz. O'z haydab yurgan mashina. O'zlari haydab yurgan mashina do'stlar, ko'rinish holatlari bu tomondan maytafon, paytafon. Hamma yo'q ekan, chotki demoqda, stokalarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Muammosi yo'q do'stlar va avtomashinaning mana balonlari ham ko'ringlar. Motor rasxod, xadavoy. Oladi, minadi. 1.5 motor. Konditsionerlari bor akalar. Eshitinglar. Hamma yo'q ishlaydi akalar. Usitirga demagan biru. Bo'ldi aka, hozir benzin yurgandirsa. Benzinga ham akalar, gazga ham yuraveradi, muammo emas. Bexijolat telefon qilasizlar. Mana temir metan gazlarimiz hamda avtomashina pollari, ko'ringlar, choklarini, holatlarini, o'ng tomondan ko'rinishlari. Qancha buni narxi? 6500 kami bor. Variantgacha, variantgacha. Bozor qildimi buni? 5600 5640 da berilmabdi. Telefon nomerini ayting. 99lik. 494. 85. Aka, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Mon yilini aytchi aka. 15 akalar, mana Mokrisdan so'raganlarga Sons gibrid motor, konditsionerlari bor akalar. Kraska qanaqa? Mashakar shopper tomonda yeshilda bitta joyda bor xolos. Oldilari pechata aka. Yurgani qancha? 124 ming yurgan do'stlar, mana. Ko'ringlar holatlarini, yili yangi akalar. O'tgan safar ham Qo'qondan ko'rsatganman, xuddi shunaqa 15 dan akajonlarim. Hozir solishtiramiz qani narxlarni. Nima gap, nima so'z? Salonlar mana sizlarga do'stlar, Lux Salon, Linonum, Polik, Chihol, Bar. Ichlari do'stlar, mana ko'rlar patologlarni ham holatlari va stokalarni ham ko'rinishlari bo'laveradi. Ichki holat ukam deganlarga salonlarimiz mana ko'rinishi, patolog qismlari. Yaxshi, pulini ham chiroyli qilib ukam kelishtirib beraman demoqda. Aha. Orqa tomonlardan jigarlar. Qaniychi ko'rinishlari, o'ng tomondan ko'rinish choklari, chap tomondan holat do'stlar. Temir, metan, zapas, damkrat kuluch pollari. Yaxshi. Aka, qancha buni narxi? 7000 akalar, kami bor, 2015 Sons gibrid konditsioner. Akalar, yili yangisidan so'raganlarga mana variant aka, variant. Fortuna. Bank qilib beramiz akalar, Fortuna gaplashaveramiz. Telefon nomerini ayting. 95lik. 883-6979. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, aloqaga chiqamiz. Yengil-yengil. Bo'lmadi, telefon arzon aytsiz, ko'p telefon qiladi-da aka.
2018 63 ming yurgan. Halol yurgan 60. Halol o'ziniki prepan gazi bor. Kraskasichi? Toza. Kraska top toza akar. Mana balonlarimiz 14 yumshoq. Ko'ringlar. Bitta Rossiyada so'nma aytib qo'ysin, keyinroq u qizga sotib berdim. Ha, bo'ldi aka, hozir o'taman. Aka, motor, patorlarni so'ramay qo'ra. Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r. Yurish turishiga javob. Dokumenti? Endi aka, yili yangi mashinani to'g'risi gapni cho'zib o'tirishda foydasi yo'q. O'sha mashina, o'sha mashina. Eskiroq bo'lganda ko'proq ma'lumot olardik. Yili yangilarni o'zlar bilasizlar. Tembo'li buni yurgani ham oz ekan, yiliga nisbatan akalar. Shuning uchun unaqa oshib videoni cho'zib o'tirish hojati yo'q. Zapas bilan dam kirat kuluch. Bu yerda propan gazi bor, tabletka tagidagilar ko'rishlari mumkin. Puli qancha? Puli yaqinlashtiradi 11600. 11600. 11000 ga bermayapti. Ye. Endi 11 pas so'rayman deb turdimda. 11 ming qilishibdi, akalar bermabdi. Nomerni ayting 18 aka. 93lik 213 08 30. 93lik 213 08 30. Bo'ldi aka. Bankchi bank. Variant barter? Barter bo'laveradi. Dev bo'lgan? Dev bo'lar ekalar, barter bo'laveradi. Spark modeli bo'lar, aloqaga chiqasizlar. Sog' bo'ling aka. Manomi? Yomonomi? Ikkalasi. Ikkalasi ham o'yini nechagi? 2015-16. 2015-16. Qisqa ma'lumot berib ketaveraman agar, xullas mana. Xolasiz stalnoy, xolasiz ano jika ikki akalar, xolasiz oqlari bor. Hozir qisqa ma'lumot beraman, agar to'xtaladigan bo'lsa, yashi gektar bo'lib ketadi. Shuning uchun kraska qayerda bu aka? Kraskasi yo'q, arqa kapotda petnosi bor. Yurgani qancha? 250 yurgani 1 euro sidinalarga chisiydi. Aha. Kondisioner. Yurish turishlariga javob. Javob. Kondisioner ham yo'qga javob akar. Pulini qancha deyapsiz buni aka? 10300 kami bor naqd. 15 dedingiz? 15. 15 10300 kami bor naqdga. Variant barterlarga? Akalar, variant barterlarga ham bor. Bemalol telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotlar beriladi. Jiga 2 ni ayting. 17 ga 18. 17 ga 18. 3 joyda petnosi bor. 3 ta joyda petnosi bor, yurgani? 1000 kami bor. Yurganichi? 210 ming. 210 ming akalar, 10.5 ming kami bor. Oh, rullarni ham ko'ringlar akajonlar, ichki holat. 6000 bo'lsa mashg'ulot ko'rinishlari. Variantki? Variant 6000 bo'lsa ana variant emas, arenda misolni zo'raveradi. Gap so'z yo'q akajonlarim. Yurish turishlari ham yo'qga javob aka buni ham. Xo'p, kengis qaysi soni nariga? Do'stlar, bunisi ham oppoqdan yili nechchi buni? Sakka diskalari bilan 2018-yil ishlab chiqarilgan. 140 yurgan. Top toza, 140 ming yurgan, polli navorot, 1 yevro avtomat, gazlari bor akalar. Yurish turishlariga javob. Xo'p, mana sizlarga orqalaridan ham bir ko'rsatib qo'yaman mashinani. Naqdga qancha deyapsiz buni? 12.5 ming kami bor, naqd bo'lsa 8000 bo'lsa chiqaveradi. Do'stlar, 12500 kami bor. 8000 bo'lsa akajonlarim chiqadi. Arenda misolida akajonlar uzib yuraveradi ukam demoqda. Mana ko'ryapsizlar. Mercedes rullar, shikolad avtomat. Paysa nechchi dedingiz buni? 1 yevro. 1 yevro avtomat. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Kengingiz qaysi? Lacetti 2010 toza 2-chi pozitsiya. Lacetti so'raganlarga Lacetti 2010 toza 2-chi pozitsiya. Yurganichi? Yurgani 350. Yurgani 350 ming yurgan do'stlar. Hech qanaqa chiqimi yo'q. Chiqimi yo'q, oladi, minib yuraveradi. Puli qancha buni? 8.5 ming kami bor. 5.5 ming, 6 ming bo'lsa arenda misoli buni ham zo'r. 8.5 ming kami bor, 5.5 ming, 6 ming bo'lsa arendani singari buni ham uzib tashlaveradi. Agar telefon qilasizlar. Narigamizdanmi? Uning yili nechchi? 2015. 2015. Toza 1 yevro avtomat. Toza 1 yevro avtomat. Aha, buni necha puli bo'lish kerak? Buni aka 11 ming deyapmiz, kami bor. Ha. 7 ming 8 ming puli bo'lsa chiqaveradi. 7 ming 8 ming puli bo'lsa agar chiqaveradi. Buni ham mundu shunaqa. Bemalol ko'ryapsiz. Toza petnosi ham yo'q. Bunga ham olgandan keyin sarf qilmaydi. Yo'q, 1 so'm sarf yo'q. Meni yuraveradi. Do'stlar, xullas mana. Variant ukam deyapdi. Arendani misol meni yuraveradi demoqda. Gentra akalar, Gentra. Lacetti. Bu Lacettimi? Lacetti akalar. Nariga Gentra, jika 2 Gentra bor, keyin yonida Stalnoy Svet 4, yana bitta Gentra bor. Hammasini ukam deyapdi. Yuraveradi 7000, 6000. Ana. Mana. Eshitdinglar. 7000 6000 puli borlarga arendani misol ukam qilib beraman deyapti. Meni yurish uradi. Asakani mashinalari. Naqdga desanglar, naqdga ham arzon, Asakani mashinalari. Buni arenda misol uzib yuradi deyapsiz aka, variantini so'rayapman, demak.
Mesela arendaya misal için hani maşin başından 200 dolar, 100 dolar bari hani minadı. Arendaya misal 100 dolarını zor uğradı da. Hıı, aynen ben mesela kecanlar. Bana variant prasın kereyemez. Gap söz böyle şu mümkün mesela, eğer bir mal telefon kılarsan. Nömer de ayettin. 99'li. 99'li. 760. 760. 83-24. 83-24. Teritoriyasını ayettin bunlar, kayır kayır gibi yerlerdi. Başı Andijon, Marhamat, Sharxon, Jalaqut, Andijon viloyatiga beriladi. Andijon viloyatiga beriladi. Namangan, Farg'onachi. Namangan, Farg'ona yaxshi bo'lsa bo'lsa beriladi. Odamiga qarab akar, muomlasiga qarab, jaqqa javob aka, to'la boraman degan bratlarga bo'lsa, maslahat qilib akalar, berib yuboramiz. Nomerni yozib oldimi? Akar, oyga 100 dollar, 150 dollar, qurib yetsa 200 dollar bo'lmasa tezroq uzoraman desanglar, 300 dollargacha ham uzorasar, maslahat qilib olib ketamiz. Mana sizlarga bunaqasi faqat Andijonda bo'ladi. Kecha Namangandan ko'rsatmaganim bunaqasini Qo'qonda ham yo'qdi, to'lka Andijonda. Telefon qilasizlar, hozirgi nomerga aloqaga chiqsanglar, akalar. Chiroyli qilib beraman ukam demoqda. Akam, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.